Britaniya Tashqi ishlar vazirligi mulozimi, hamdo'stlik masalalari bo'yicha davlat vaziri Baronessa Saida Varsi hukumatning G'azo mintaqasi bobidagi siyosati bois xizmat vazifasini tark etdi. Twitter mikroblogida 5-avgust kuni qoldirgan xabarida Baronessa chuqur afsus bilan bugun tongda bosh vazirga iste'fo haqida ariza yozdim. Men hukumatning G'azo bobidagi siyosatini ortiq qo'llay olmayman deb yozdi. Baronessa Varsi 2010-yilda Buyuk Britaniya hukumatidagi ilk muslima vazir bo'lgan. 2012-yilda u vazir o'rinbosari qilib Britaniya Tashqi ishlar vazirligiga o'tkazilgan va ayni vaqtda hamdo'stlik masalalari bo'yicha davlat vaziri lavozimini ham egallagan edi. Britaniya hukumatidagi faol muslima siyosatchi sifatida tanilgan Baronessa Varsi Tashqi ishlar vazirligining Afg'oniston, Pokiston, Bangladesh, Markaziy Osiyo davlatlari bilan aloqalarni rivojlantirish, shuningdek inson huquqlari, Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Islom hamkorlik tashkiloti va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikni rivojlantirish masalalari uchun mas'uldir. U O'zbekiston-Britaniya o'rtasidagi doimiy uchrashuvlar doirasida ham bir necha bor O'zbekistonga safar qilgan va bu safarlar o'zbek matbuotida keng yoritilgan. Shu kunga qadar ham Baronessa ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlarida o'z hukumati va xalqaro hamjamiyatni G'azodagi inqirozni to'xtatishga faol chaqirib kelayotgan edi. Jumladan 21-iyul kuni u begunoh insonlarning o'ldirilishini to'xtatish shart, G'azoda zudlikda otash kesim e'lon qilish kerak. Har ikki tomondan bu zulmni to'xtatish uchun faollik talab qilinadi deb yozgan edi. 3 kundan so'ng esa bu odamlar bolalar o'ldirilishini turli sabablar bilan oqlashni to'xtatishga qodirmi? Siyosiy maqsadlarimiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar bu harakatni oqlash mumkin emas deb yozdi. Saida Varsi Buyuk Britaniyaning G'azoga oid siyosatiga e'tiroz tariqasida o'z lavozimidan iste'fo bergan ilk mulozimi bo'ldi. Hamas jangchilarining Isroil hududiga raketa otishini to'xtatish vaji bilan Isroil armiyasi 8-iyul kuni G'azo mintaqasida keng ko'lamli harbiy amaliyotlarni boshlagan. Shu kunga qadar bu mintaqada o'ldirilgan g'azoliklar soni 1800 nafardan oshdi. Bularning asosiy qismi tinch aholi vakillaridir. 500 dan ortig'i esa bolalardir. Isroil tomonidan 64 harbiy va 4 nafar tinch aholi vakili nobud bo'lgan. 5-avgust kuni Isroil armiyasi vakili Peter Lerner mahalliy vaqt bilan ertalabki soat 8 da navbatdagi 72 soatlik otash kesim kuchga kirgani va shu kuni barcha isroillik askarlar g'azoni tark etganini ma'lum qildi. Isroil harbiysiga ko'ra G'azodagi harbiy amaliyotlardan maqsad Hamas va boshqa radikal guruhlarni yakson etish va ular barpo etgan yerosti yo'llarini vayron qilish bo'lgan va bu maqsadga erishilgan. AQSh hukumati Isroil va Falastin rasmiylari o'rtasida 3 kunlik otashkesim bo'yicha kelishuvga erishilganini olqishladi. AQSh prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi o'rinbosari Toni Blinken bu kelishuvni otashkesim muddatini cho'zish uchun qulay imkoniyat deb baholadi. Isroil hukumati to'qnashuvlarni to'xtatish bo'yicha so'zlashuvlarda qatnashish uchun Misrga o'z delegatsiyasini yuborishini ham ma'lum qilmoqda.